Haqiqiy klientimizni fikri mana akamiz. Ikrom ayting, aka. 87 gradus bo'lib turibdi hozir. 90 Oldinlari gradusda ochatan edi. Ochatan, oldin qiynaladi. Necha marta termostat qo'ygansiz? 50 marta qo'ygan chog'man. 50. 50 marta degan gumon bo'lyapti. Mashina Yo'q, qancha yo'q. yurgan o'zi? Mashina haydab yurgan. Qancha? To'g'risini ayting. Eng ko'p yurgan mashina rayonda. Necha yurdi? Ko'z tegmasligi uchun salgina 100 ming kilometr qaytib aytaman. 1 million yurdi. 1 million yurgan ekan, 100 ming kilometr qaytib aytyapti. Shunda 1 million 100 yurganda. Mana shu. Lekin termostat ko'p almashtirgan ekansan. 88da turibdi. Oldindan shunday bo'lganda almashtirmas edingiz. Agar sizlarga shunday suv gradus chiqarish kerak bo'lsa, qayerga murojaat qilsin aka? Prime. Prime. Like bosib turadi. Modellar bor. Yurakchadan bosib qo'yamiz. Tirs tirs. Мойка.